Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Qo'qondagi saxiy do'konimizga ikki parrakli original zubur jatkalarimizni yetib keldi. Ko'rishingiz mumkin. Ikki parrakli bo'ladi, almas pichoqli. O'sha pichoqlarida pechatlari bor, original taglardagi pichoqlarda ham pechatlari bor. Ikki parrakli bo'ladi, 120 lik bo'ladi. Bemalol zuburlarga tushaveradi. Mana ko'rishingiz mumkin. 120 lik haqiqiy Xitoyda jatkasi, bu yerda yasalgan emas. Mana pichoqlari ham original, parraklari ham ikkitalik qilib ishlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Orqalarini ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana reduktorlarning ichiga ishlatishdan oldin salidor yoki shundan qo'yibroq yog' quyib qo'yiladi. Reduktorlari mana shu yonidagi pichog'ini ishlatiladi. Bunda universal bo'ladi. Yonida pichog'i bor. Bemalol bedalarda, makka poyalarda, sholi, bug'doy, g'o'za poyalargacha bemalol o'raveradi. Buni prostoy variantlari ham bor, unlardan ham bor. Yana hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. Kimga jatka kerak bo'lsa murojaat qilsalaring. Mana bemalol 11.05 larga ham shu jatkalardan qo'yilyapti. Remi orqali harakat qiladi. Bemalol tepasiga 3-sepli qatorini ham qo'yib ishlatsalar bo'ladigan originalidan keyin prostoylarni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Prostoylari ham 1 metrliklari bor. Xo'p. Bu ham o'sha remelli 11.05 196 zuburlarga bemalol tushaveradi. 120 liklarimizda yonida pichog'i yo'q. Ikki parrakli hamda pichoqlari oddiyroq variantidan yetib kelgan. Motobloklar uchun ham jatkalar yetib kelgan. Bu ham 120 lik o'sha almas pichoqli original ikki parrakli jatkalarimizdan bo'ladi. 1,5 metrlik bir parrakli birinchi oldingi partiyadagi bir parrakli zubur jatkalarimizdan ham bor. Murojaat qilsalaring optim narxlarda qilib beramiz. Manzilimiz Qo'qondagi saxiy do'koni. Murojaat qilaverasizlar, optim narxlarda kelishtirib beramiz.